onam erta o'lib ketdi, otam erta o'lib ketdi. Bu yerdan bir ikkita akam o'ldi, ikkita ukam o'lgan. Bu yerga yo'qotish ham ko'p bo'lgan bizga. Hali 1 yil bo'lgani yo'q, 1 yil deganga yo'q bo'ldi-da bu narsa. Dadamni dadasiga bo'lganda avval 2 qiz 2 o'g'ilga chiqdi-da shu narsa. Boshida ishonmadik, to'g'ri 1-2ta joyga davolandik-da, aldandik. Opam Turkiyaga turadi. Opam to'g'risini o'zini o'ldirishgacha bordi. Opam to'g'risini o'zini o'ldirishgacha bordi. Chunki masalan o'zim ham, opam ham, akam ham, ukam ham ana shunday narsadan juda aziyat chekkanmiz. Bunday narsadan juda qiynalganmiz. 6 ta 7 ta ma'zini oldim, bitta ta'sirini sezganim yo'q. Yo qizargani ham yo'q, yo boshqa narsa ham bo'lgani yo'q. O'shaning ta'sirini umuman sezmadim men o'zim. Qomus chiqqandan keyin buni eng oxirgisi mana shundan bir foydalanib ko'raman, qaytib foydalanmayman dedim. Yo'q, Xudoga shukr bu narsadan foyda ko'rdimdan keyin. Bir oydacha o'shani ta'sirini sezganimdan keyin, o'shandan keyin opamga jo'nattirib yubordim-da. Opam o'sha 1 oyga emas, 2 haftadan ichida foydasini ko'rdi u. O'zimiz oila hammasi 4 kishi foydalandik bu narsadan. 4 kishi to'liq foydalanib tuzaldik-da bu narsadan. Ba'zan insonning tabassumi ortida hech kim bilmaydigan, yashiringan sinovlar bo'ladi. Vitiligo ham mana shunday sinovlardan biri. U nafaqat terida seziladi, balki insonning qalbida ham chuqur iz qoldiradi. Bugun mana shunday sinovli yo'llarni bosib o'tgan, tajribaga ega yana bir yurtdoshimiz bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, Xudoga Issiqlarda qiynalmasdan. Yaxshi ham. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Qashqadaryo viloyatidan Koson tumani Boytirak qishlog'ida turaman. Xursandmiz. Studiyamizga kelganingiz uchun rahmat. Ushbu dardingizni yengib o'tib, mana tomoshabinlarimizga motivatsiya berish uchun kelib suhbatimizni birga bo'layotganingiz uchun tashakkur. Savollarimizga o'tsak, ushbu vitiligo kasalligi sizda qachon boshlandi? Qanday boshlandi? Qayerlaringizda boshlandi? Shular haqida biroz to'xtalsak. Meni boshlangani bir 7 yil, 8 yillardan oshdi-da, bir 10 yil desa ham bo'ladi. Chunki urug'imizda nimasiga suyak surish nimasiga bor. Dadamni dadasiga bo'lganda avval. O'shanda nimasi bo'lgan, o'sha suyak surdimi, nima bo'ldi? Oilada bir 4 qiz, 4 o'g'il bo'lsa, 2 qiz 2 o'g'ilga chiqdi-da shu narsa. 4 ta farzandga chiqdi. Yo hozir Xudoga shukr mana shu qomusdan foydalanamiz. Hali 1 yil bo'lgani yo'q, 1 yil deganga yo'q bo'ldi-da bu narsa. Bu narsaga biz boshida ishonmadik, to'g'ri 1-2 ta joyga davolandik-da, aldandik to'g'risini aytsak. Aldab 1-2 ta boshqa mazlarini berdi, kapsula nimalarini berdi. Ularga 2 million, 3 million, 4 million, 5 milliongacha bir qanavga tushdik-da. Bitta foyda qilmadi, aldab ketdi. Uni ham biz nimadan ko'rdik, 1-2 ta joydan bir tavsiya qilishgancha-da, u ta'sir qilmadi. Oxiri mana shu qomus nimasidan foydalanib ko'rdik. Mana shundan biz foydasini ko'rdik. Nima ketganini ko'rdik. O'zim foydalanganimdan keyin birinchi o'rin, keyin opamga ham tavsiya berdim buni. Opam Turkiyaga turadi. Opam to'g'risini o'zini o'ldirishgacha bordi. Bitta farzandi ham bor edi. Bu birinchi marta emas, bir 5-6 marta o'zini o'ldirishgacha bordi. Bu narsa o'zimga ham bo'lgan narsa-da. Nima sababdan bu, nimadan kelib chiqdi aynan o'zini o'ldirishgacha borish? Nima bu odamlar oldida xijolatchilik? Shunday, xijolat chiqish, bir anaviga qo'shila olmaydi, sinfdosh, oshna, og'ayni, mana shunday narsaga qo'shila olmaydi. Hamma baribir qanaydir boshqacha qaraydi bu narsaga-da. Bir xil jirkanib qaraydi, bir xil boshqacha bir nazar bilan qaraydi. Hamma birday qo'shilib keta olmaydi o'sha. O'shanday narsalar unga ta'sir qildi. Yo'q, Xudoga shukr, uni opamni eri tushunadi. U bir nimali ichida, e'tiqodli bir nima ichida, eri tushunadi. Bu narsa gunoh emas, bu narsa nima deb nima qilayotdi, baribir o'zidan uyalayotdi u. Alloh tomonidan yuborilgan bir sinovda. Sinov shunday bo'ldi. Qo'llariga, yuziga chiqqandan keyin o'pib chiday olmadi-da. Yuz burun sohalariga chiqqandan keyin chiday olmadi. U o'shanday narsaga qo'li borish nima bo'lgandan keyin men buni televizorlardan nimalardan ko'rganimdan keyin o'zim bir oy foydalanganimdan keyin 1 oydacha ta'sirini sezganimdan keyin bu narsani opamga tavsiya berdim. Opam to'g'ri O'zbekistondan Turkiyaga erga tegib ketgan. Turkiyaga jo'nattirdim keyin uni. U Xudoga shukr hozir men birinchi davolangan bo'lsam, mendan oldin u tez ana davosini topdi-da u. Menki sal kichikkan bo'lsa ham, u mendan oldin davosini topdi. Ular tezroq tuzalib ketdi. Ular tez tuzaldi. Ular shunchalik nima bo'lgan, tez tuzaldi-da. Haqiqatda o'zi
aytishadida, bu kasallik kimlargadir bir oyda, bu dorimiz o'sha bir oyda yengib chiqadi bu kasallikni kimlardir 2 oyda, kimlardir 1 yilda, 1,5 yilda. Lekin hali hech kim kapsulamizni qabul qildim, foydasi bo'lmadi, tashlab qo'ydim deyotganini eshitmayapmiz. Allohga shukr. Xudoga shukr shunday. Mutaxassislarimizga rahmat, o'ylab topganlarga rahmat. Hammasiga rahmat. Umridan baraka topsin. Shu narsani nima qilgani uchun ham. Ilohim. Bu qancha odamni o'limdan ham saqlab qoldi bu narsada, to'g'risida. Chunki masalan o'zim ham, opam ham, akam ham, ukam ham ana shunday narsadan juda aziyat chekkanmiz. Bunday narsadan juda qiynalganmiz biz. Yo, Xudoga shukr, hammasi yaxshi hozir. Hamma minador, nima Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Biz bundan juda ham xursandmiz, ko'z tegmasin. Mana o'zingizda bir oyda natijasini ko'rdim deyapsiz. Natijasini sezdim-da shuni birdan. Undan oldin qanaqa narsalar qilib ko'rdingiz? Ko'pchilik aytadi, xalq tabobatiga ham bordik deydi. Xalq tabobat nimadirlar, o't o'lanlardan tayyorlangan bir dorilar qilishdi, ichdik, foydasi bo'lmadi yoki lazer muolajalarini ham qilib ko'rgan bemorlarimiz bilan suhbatlashdik. Ular ham foydasi bo'lmadi. Siz nimalar qilib ko'rdingiz? Lazerga to'g'risi menki qilganim yo'qda, lazerda opam foydalandi. Opam foydalandida ta'sirini sezmadi. U juda ham og'riqli bo'lar ekan dedi. O'sha anosiga o'sha og'riqli bo'lsa ham dedi, o'sha natijasini ko'rmadi. To'g'ri, bir hafta 10 kun qatnadi, lekin o'sha natijasini ko'rmadi. Prosta bir o'sha kuydirdi deyapti, qizarish beryapti, lekin u bitta foydasini ko'rgan yo'q. Men o'zim boshqa anosini, o'sha Xitoy anosi bir bolalari maktab chiqdi, o'sha bir 6 ta 7 ta mazini oldim, bitta ta'sirini sezganim yo'q. Yo qizargani ham yo'q, yo boshqa narsa ham bo'lgani yo'q. O'shaning ta'sirini umuman sezmadim men o'zim. O'shaniki olmadim. Undan keyin bir ikkitasi bilan shunday narsalardan yana bir qilib ko'rdim. U ham bo'lmagandan keyin foydasiz narsa dedim. Umidni o'zi bo'luvdim-da. Keyin bu narsa qomus chiqqandan keyin men eng oxirgisi mana shundan bir foydalanib ko'raman, qaytib foydalanmayman dedim. Yo'q, Xudoga shukr, bu narsadan foyda ko'rdim-da keyin. Mana shunga to'xtalsak, qanday ishonch bo'ldi buni olishda? Ishonch bilmasam, o'zim qanaydir ich-ichimdan ishonch bo'ldi-da shu narsa. O'sha narsani olib ishlatib ko'r degan narsa u ich-ichimdan keldi o'zi. Bu chunki nima anovidan o'zim ham bir anoviga borgancha edim, opam ham bir nimaga borgancha edi. Juda qiyin vaziyat bo'lib qolgancha edi. O'shalar o'ylab shuni to'xtash, oxirgi marta mana shundan foydalanayotgan dedim. Mayli, sen foydalanma, men o'zim foydalanib ko'raman. Agar menga o'sha narsa dedim, anovi bo'lsa dedim, senga aytaman dedim. Foyda bersa? Foyda bersa dedim. To'g'ri, opam chetdan nima qilib bera olmaydi. Men o'zim shaharga turganim uchun foydalanib ko'rdim. Bir oydacha o'shani ta'sirini sezganimdan keyin, o'shandan keyin opamga jo'nattirib yubordim-da. Opam o'sha bir oyga emas, u 2 haftalicha foydasini ko'rdi u. U har xil teri nimasiga qarar ekan-da. O'shanday nima bo'lgani uchun u 2 haftalicha foydasini sezdi-da. Men bir oyga sezgan bo'lsam, u 2 haftalicha foydasini sezdi. O'sha narsadan keyin foydalanib ketdi-da. Bundan xursandmiz. Bundan juda xursandmiz. Qayerlaringizda paydo bo'lgandi? Hozir 10 yil bo'lgan bu narsaga dedingiz, nasl orqali o'tib 10 yil bo'lgan bu narsaga. Qayerlaringizda birinchi boshlandi? Aynan bug'un asosida, mana qo'l tirsak, oyoq tirsaklari, ana shunday bug'unli narsasi, lekin bunday katta bo'lib ketmadi-yu, keyin birinchi qo'limdan chiqmadi. Shu oyog'imni bug'unlari, tirsak analari chiqaychidi, ichki anovi deychidimda e'tibor bermaychidim. Keyin qo'lim tirsaklaridan chiqqandan keyin chiday olmadim-da. U narsa baribir odamga ta'sir qilar ekan. Bu nima bilan yopib yursa ham bo'ladi degan vaqtda ham baribir ishimizga ham to'g'ri kelmay qoladi, bir nima ham bo'lib qoladi. Ko'cha yurish bor, to'yga bor. O'zingiz xohlagan kiyimni kiya olmasangiz, maza qilib yura olmasangiz, qachon qarama, yangi manaqacha kiyinish kerak, narsa bo'lish kerak, ko'rinmas kerak. Ana shu narsa u odamni tamom qilib tashlar o'zida. Xo'p, kiyinishga ham uncha emas, baribir ichingizdan o'ylaysiz. Oilangiz bor, farzandlar bor. Ular bu nima deydi? Bu nima sizda bunaqa narsa chiqqan deydi. Ochiq oydin ayta olmaysiz. Menga mana shu dog' u bu deb gapira olmaysiz. Qanaqadan olay til qisiq bo'ladi bu narsa. U nima men xohlamayapsizmi? Qanday gapiradi bu narsa? Baribir u ham faqat ular emas, umuman bu odamlarda shunday anaqa. Shunday bo'l. Men shuni deb nima bo'lgan, oilamdan ajraldim-da, to'g'risida mana shu dog'da deb oilamdan ham ajralganman. Bu bari yaxshilikka boya aytib o'tganimizdek, yuqorida aytib o'tganimizdek, bu Allohning bergan bir sinovi. Hammasi yaxshilikka. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Statistikaga ko'ra, tomoshabinlarimizning 90% kanalimizga obuna bo'lmagan. Keling, buni birgalikda o'zgartiramiz.
Buning uchun hoziroq kanalimizga obuna bo'ling, videolarimizga like bosing, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning bitta harakatingiz videolarimizni oq dog'lar muammosidan aziyat chekayotgan insonlarga yetkazib, ularning shifo topishiga sabab bo'lishi mumkin. Balki aynan siz kimningdir shifo topishiga umid bag'ishlarsiz. Bu narsadan sog'ayib ketib, mana shunday motivatsiya bilan kelib gapirib berayotganingizdan biz juda ham xursandmiz. Biz juda xursandmiz. Hozir 100% sog'aydingiz, a? Xudoga shukr, hozir 100% Hech qayeringizda yo'q. Yo'q, hech qayerga yo'q. Opangiz ham shunday Shunday, sog'ayib opam ham yaxshi, xudoga shukr. Yaxshi. Bundan juda xursandmiz. Yana bir o'sha og'riqli davrlarga qaytsak-da, mana shu kasallik orqali oilamdan ajraldim, shunday vaziyatlar bo'ldi, deyapsiz. Aynan nima shu darajada kattalashib ketganmidi bu dog' sizda? Bitta narsada bizga mutaxassislarimiz aytishgan, men mutaxassislarimiz bilan gaplashganimda ham aytishyaptiki, siqilish, o'ylash bu narsani yana ham tarqalib ketishiga sababchi bo'ladi va sizda ham shu siqilganingiz sababli yana ham kattalashganda, to'g'rimi? Shunday bo'ldi. Onam erta o'lib ketdi, otam erta o'lib ketdi. Bu yerdan bir ikkita akam bo'ldi, ikkita ukam o'lgan. Bu yerga yo'qotish ham ko'p bo'lgan bizda. Yo'qotish ko'p bo'lgan, o'ylov, siqilish, ana shunday narsalar u battar stressga tushirib ko'paytirar ekan. U oxirgi marta shu dadamni yo'qotganimizdan keyin qo'limga yo'q deydi, keyin qo'llarimdan chiqa boshladi. Opamni ham yuz anosiga yo'q deydi. Keyin yuz analariga ham chiqishni boshladi. Stressdan ham ko'payganda. Stress bu eng yomon narsa ekan. Asab, stress, u ko'paytirish anosi ekan. Yo, xudoga shukr, hozir yaxshida. Baribir minnatdor bo'lyapti opam. Opamni ham chaqirishgan. Opam men juda uzoq Turkiyaga kelolmaydi. Mayli, O'zbekistonga kelganlarida albatta sizlar opangiz bilan ham bir suhbatlashamiz. Qo'shilib siz ham keling ular bilan. Albatta, u bilan hali u niyat ham qilib qo'yibdi, alohida borib nima qilib kelaman degan narsalarni shunday ko'ngli tugib qo'yibdi-da, u alohida kelishdi hali. Hali olib bor, meni shunday chaqirdi deb nima qilganimga, meni olib borasiz deb u juda aniq qilib qo'ygan. U xo'jayini ham shunday, nimalari ham shunday. Yo, xudoga shukr, hozir hammasi yaxshi. Yaxshi, kelishsin, yana o'zlarini hayotlarida o'tgan narsa. Biz bunday loyihalarni nima uchun uyushtiryapmiz? Mana bizni o'sha kapsulamiz orqali, dorilarimiz orqali sog'ayishdi insonlar. Mana o'sha oq dog'lar yo'q bo'ldi, o'zlarida yana ishonch paydo bo'ldi va shuni mana kelib aytib beryapsiz. Tomoshabinlarimiz ko'rishyapti va ularga ham bir motivatsiya bo'ladi degan umiddamizda. Fursatdan foydalanib bir narsani aytib qo'ymoqchiman, hurmatli tomoshabinlar. Bizni videolarimizga like bosing, izohlar qoldiring, bizni qo'llab-quvvatlang. Sizni shu kichkinagina harakatingiz vitiligo bilan kurashayotgan insonlarga ushbu videomiz yetib borishida ko'maklashishi mumkin-da va ularga yangi umid, ishonch paydo qilishi mumkin. Shunday qiling. Yoki siz vitiligodan qiynalayotgan bo'lsangiz, bu videomizni ko'rib, hoziroq pastdagi raqamlar orqali mutaxassislarimizga murojaat qiling. Hozir mutaxassislarimiz bo'yicha yana bir narsaga qaytamiz-da siz bilan. Bularga ham aytib o'tsam, hozir mana shu videoni ko'rib sizlarga murojaat qilyapman deb aytsangiz, mutaxassislarimizga 30% chegirmani ham qilib berishadi. Shoshiling. Biz bo'lsa suhbatni davom ettiramiz va mutaxassislar degan joyimizga hozir o'zimni ham miyamga birdan urib qoldi. Mutaxassislarimiz sizga qanday qarashdi? Mana chiqqaningizda, aloqaga chiqqaningizda ular qanday ishontira olishdimi sizni va mana shu dorilarni vaqtida yetkazib berish bu qanday bo'lyapti? Shular haqida to'xtalib o'tsak. Xudoga shukr, mutaxassislarga hammasi yaxshi. Men undan oldin aytdim-ku, bittasi aldandim, 6-7 ta maza oldim deganimga qanaydir qo'pol gaplashdi. Men siz bir hafta siz bilan murojaat qilishim kerak. U qanaydir boshqacha gaplashdi. Men murojaat qilaman siz bilan, gaplashishim kerak. Muloqot qilishim kerak. Shunday nimalar bilan o'zi ko'nglim o'shangan bir kechdi. Bu yolg'on deb qo'ydim. Lekin haqiqatan yolg'on ekan uniki. Yo, bu xudoga shukr, har hafta 2 marta, 3 marta agar telefonimni ko'tara olmay qolsam, Telegramdan yozadi. Telegramdan yozadi, "Opa, ahvolingiz yaxshimi? Sizga nima bezovta qilyapti yo boshqa narsa bo'lsa ayting" deb nima qilib beradi. Birdan hal qilib beradi. Agar o'zimni ishim bo'lib qolsa, tusha olmasam, Telegramdan yozaman, birdan javob qaytaradi. Xudoga shukr, yaxshi. Unday shikoyatlar yo'q. Mutaxassislar xudoga shukr yaxshi. Yaxshi. Bundan juda ham xursandmiz. Nechta mutaxassisimiz bog'lanyapti siz bilan? Men bilan o'zi 1 yil bo'layotgan bo'lsa, shu anaviga bitta mutaxassis bilan gaplashaman. Bitta mutaxassisimiz ismlari? Tohir aka. Tohirjon aka bilan muloqot qilasiz. Tohirjon aka xabar olib turadilar sizdan.
qanday o'sha boya aytib o'tilgandek qo'rishlik boshqa narsa yo'q yo'q. yo'q, xudoga shukr, muomalalariga gap yo'q, hammasi yaxshi. Yaxshi. Bundan Xudoga juda ham shukr. xursandmiz. Chunki nima uchun aynan bu narsaga to'xtalib o'tyapmiz? Ko'pchilik uyaladi-da. Mana hozir o'zingiz aytyapsiz-ku, bu narsa orqali nima edi, o'zimizni o'ldirishgacha borganmiz deb Xudo saqlasin. Shunday ko'pchilik uyaladi, qo'rqadi, qanday munosabatda bo'lishar ekan bu narsaga. Ya'ni xijolatchilik hissi ko'p bo'ladi-da Ha. odamlarda. Qo'rqmasdan telefon qilaversinmi? O'zingiz ayting mana. Ha, bemalol telefon qilaversin, hech narsani o'ylamasdan, hech narsani nima qilmasdan, bemalol telefon qilib, murojaat qilib, nimasidan foydasini ko'rdik. Mana foydasini ko'rmasam, men o'zimdan o'zim kelib osmondan olib gapirmayman-ki. Shuni foydasini sezdim, o'zim ko'rdim, shu narsani o'zimiz oila hammasi 4 kishi foydalandik bu narsadan. 4 kishi to'liq foydalanib tuzaldikda bu narsadan. Shuni mayli sekin bo'lishi mumkin, bir xil sekin bo'ladi. Bir xil masalan, men o'zimga sekinlik bilan bo'lib, 1 yil deganda hammasidan qutuldim. 1 yil deganda yo'q bo'lib ketdi. 1 yilga yo'qoldi. Bu ukam bilan akamniki u 3 oyda o'zi tuzalib ketdi u. U juda bir tez bo'ldi. Opamniki mana 5 oy bo'ldimi, 6 oy bo'ldimi, uniki ham tuzaldi. Chunki birinchi mahsulotni o'zim olib ishlatib ko'rdim. O'zimga terib qattiq bo'lgan bilmayman, tezroq bo'lmadi, lekin ularga tez nima bo'ldi. Bu organizmning ishida. Ha, organizm har xil bo'ladi. Organizm har xil, mayli siz aka-uka bo'lasizmi, qarindosh bo'lasizmi, ota bola bo'lsangiz ham, baribir har kimning organizmi o'ziga yarasha qanday tushuntirsa bo'ladi. Baribir muolajalarni har xil qabul qiladi. Shunday har xil qiladi. Aynan shu muolajalarga to'xtalsak, parhezlar bo'ldi, to'g'rimi? Ha, parhez. Masalan, men to'liq parhez qila olmadim-ku. Baribir gazli, pazli degan bilan baribir ichib qo'yasiz, havosi. Nafs. Nafs hammamizda shunday. Baribir bir nimasini yeb qo'yasiz, bir nimasini ichib qo'yasiz. Baribir oilanosi nima qiladi? Bir xil borchilik bor, yo'qchilik bor. Ha, tinimsiz tovuq go'sht sotib olib olmaysiz yo boshqa narsa qila olmaysiz. O'shaning uchun ham baribir o'shanday parhez qilmasangiz ham foydasini beradi. Foydasi bo'ldi. Ha, foydasi bo'ldi. U o'sha kanda qilmasdan o'sha aytilgan vaqtga ichib borish kerak. Vaqtga nimasini surtib borish kerak. U hech narsa qilmaydi boshqasi. U qilaverar ekan, ta'sir qilaverar ekan. Sal ixlos qilish kerak, ishonish kerak bu narsaga. Faqatgina shu ta'sir jarayoni o'sha ozgina cho'zilishi yoki ozgina qisqarishi mumkin. Shu narsa. U organizmga bog'liq. Organizmga ham bog'liq. Shunday. Xudoga shukr yaxshi bizaniki. Yaxshi. Demak, oilangizda 4 kishi, siz bilan 4 kishi bu mahsulotimizdan foydalandingiz va shifosini oldik. Yaxshi. Biz bundan oldin biza bormagan narsamiz ham mana o'g'il bolalar ko'chani odami-da baribir. O'g'il bolalar u bizga aytmaychi degan bir xil payti. Juda ko'p joylarga borib keldi ular. Samarqand ham qolmadi, Shahrisabz ham qolmadi, Toshkent ham qolmadi. Ularni ham lazer bilan ko'rishdi. Lazer dedi, palon dedi, yong'oqda bir bolalari dedi, yana ularni ham foydalanib ko'rdi. Hech qaysidan foyda ko'rgani yo'q. 2-3 yillar chopishdi. Biza qiz bola uyga o'tiraydik, narsa qilmaydik, shopini yursak ham u ko'chani odami ko'chaga chiqqan oshna og'anisidan uyalib kelaydi. Ayniqsa akam ham shunday qilaydi, ukam ham 1-2 martasi nima qilmadi-yu, 2-3 martasiga keyin dodlab keldi. Bunday yashab bo'lmaydi, palon qilib bo'lmaydi, pistonni. Baribir qo'li mincha bo'lsa ham salom alaykum qilgan vaqtda oshna og'anisi bilan qanaydir jirkanib salom beradi. Bir xil bunday qilib qo'yadi, uni o'zi teshib o'tib ketadi. Yuraydi o'zi unday narsa. O'shaning uchun o'zini 1-2 marta o'ldirishgacha ham bordi ular. Rossiyaga ketib qoldi, men O'zbekistonga ishlamayman deb. Chetlarga chiqib ketishni boshladi. Bu narsani men olib foydalanib, biz ham foydasini sezganmizdanki, ikkalasi ham keldi Rossiyadan, foydalandi. Mana tuzaldi, Xudoga shukr, mana O'zbekistonga ishlab yuribdi hozir. Uyatish narsasi yo'q. Bundan juda xursandmiz, sog'ayib ketganlaridan. Xudo xohlasa ular ham kelishsin. Sizlar bilan o'zi bir oilaviy kelsangiz, bir oilaviy suhbat qilishimiz kerak ekan. Xudo xohlasa. Chunki aynan bu kasallikda har bir insonni o'zini hikoyasi bor. Har bir insonni o'zini kechinmalari, o'zini izlanishlari, ichidan o'tkazgan narsalari, mana hozir o'zingiz ham ko'zingizga yosh olib gapirib beryapsiz. Teringizda oq dog'lar paydo bo'ldimi? Uyalib, odamlar orasida yura olmayapsizmi? Vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi xastalikka chalingan insonlar ommadan o'zini berkitib, doimiy tarzda xijolatchilik hissida yurishadi. Bilasizmi? Bu kasallikning davosi bor, lekin ko'pchilik buni bilmaydi va ko'p vaqt yo'qotadi. Qancha kechiksangiz, davolash shuncha qiyinlashib boradi. Dog'lar bo'lsa, kattalashib boraveradi. Lekin sizda yuqoridagi holatlar bo'lishidan oldin bu darddan qutulish imkoniyati bor. Biz sizga sinalgan va samarali vosita
qomus kapsulalarini tavsiya qilamiz. Bugungacha 20 mingdan ortiq bemorlar qomus kapsulasi orqali oq dog'lardan xalos bo'lishdi. Qomus kapsulasi haqida to'liq ma'lumot olishni istasangiz, quyidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling. YouTube orqali ko'rib murojaat qilayotganingizni aytsangiz, 30% lik chegirmaga ega bo'lasiz. Siz eng to'g'ri tanlov qilishingizga ishonamiz. Har birimizga hayot bir marta beriladi. Uni Shunday. qanday chiroyli bosib o'tish, qanday sinovlarni sabr bilan yengib o'tish har bir insonni o'zini alohida yo'li, alohida mashaqqati bor. Ularni ham tinglasak, bizga ham bir bu narsalarni targ'ib qilishda, bizga ham bir motivatsiya va kasallikdan davolanmoqchi bo'lgan, shifo izlayotgan odamlarga yana bir umid, yangi ishonch bag'ishlaydi degan umiddamiz. Shunday. Yana bir savolim, so'nggi savollardan biri. Sizga yetkazib berish qanday bo'ldi? Shu yetkazib berishga ham to'g'risi, chunki mana hozir aytyapsiz, opamlar Turkiyadalar, ularga bu dorilarni yetkazib berish kerak, sizga yetkazib berish kerak. Qanday kechdi? Yo'q, ulardan keyin muammo yo'q. Men shu kun bugun oxirisini ichaman, shu kechga tugaydi desam, ertalabgacha yetkazib beraychi. U qolib ketmasin o'rtada ichida. U yetkazib beraychi, qolmaychi u. U Turkiya jo'natish anosiga o'zim pochta orqali jo'natdim. Ha, siz pochta orqali. Ha. Uzr, yana bir narsa so'ramoqchiman. Opangiz ham mutaxassislarimiz bilan suhbatlashib turdilarmi? Albatta, men birinchi o'zim mutaxassis Tohir aka bilan gaplashtirdim. U Tohir aka bilan gaplashtirdim, ikkalasi nima qilib bo'lgandan keyin alohida unga mutaxassis tayyorlab berdi. U nima dorilarni tushuntirish narsasini hammasini boshqa mutaxassisga tayyorlab berdi. Meni o'zim mutaxassisim Tohir aka, keyin menga dorilarni jo'natib berdi. Men dorilarni keyin unga jo'natdim. O'tda ham shunday bo'lib qoldi. Faqat dorini nima qilib jo'natdim. Men olib o'zim jo'natdim-da keyin. keyin. Siz ularga yubordingiz. U birdan ko'para olishga majbur bo'lgani anovi kelib ketolmaydi, narsa qila olmaydi. Birinchisiga bir 10 ta kapsula, 10 ta losyon qilib jo'natdik. O'shani ancha ishlatib tugatgandan keyin ikkinchisini singlim ketdi, singlim olib ketdi uni. Ha, ular yetkazib beradilar. Yetkazib berdi. U chunki o'zi ham foydalangan, o'zi ham narsa qildi, havo almashtirish kerak deb nima qilgandan keyin u havo almashtirish uchun ham opamni oldiga ketdi, o'shanga dorisini olib ketdi u. Yaxshi. Ana shunday narsa bo'lib qoldi. Bundan biz juda xursandmiz. Ular ham kelishsa, Xudo xohlasa, Nasib bo'lsa ham. ular bilan ko'rishib, ular bilan ham bir suhbat qilamiz. Albatta. Nasib bo'lsa, ushbu kapsulamizni tavsiya bera olasizmi? Mana shu kameramizga qarab bir aytsangiz. Albatta, hamma tavsiya beraman. Bu naborot bir vitaminka emas, boshqa narsalar nimasiga, masalan, qabziyatlar, bir semizlikni oldini oluvchi, bu bitta nimasi bilan to'xtalmaganda, bu 3-4 ta nimasi bor, ichiga foydasi bor ekan. Men o'zimni ko'rdim chunki. Uni opam ham ko'rdi, singlim ham ko'rdi, ukam ham ko'rdi. Bitta vitaminka o'zi bilan emas, 3-4 ta narsasi bor ekan, ichiga foydalanuvchi nima bo'lsa. Ancha narsani nimasini to'g'ri hozir tilim bo'lib hayajon bo'ldi-da. Yo'q, hammasi yaxshi. Lekin foydasini sezdim-da. Bitta nimani ko'rmadim, bir 3-4 ta foydasini ko'rdim, bitta kapsula o'zidan-da. U qabziyatni ham oldini olayotgan, opamlar dod yuray ichida, ukamlar ham nimalar ham hammasini oldini oldi. Semizlikni oldini olayotgan, qonni tozalayuvchi, u qonni suyultiruvchisi ham bo'layotgan. U juda ko'p nimasi bor ekan. U eng katta foydasi o'zi kapsulada ekan. Chunki qora sedana bu ota bobolarimizdan yetib kelayotgan narsa, qora sedanani foydalari haqida 100% tabiiy mahsulot qomus kapsulalarimiz. Yana bir bora vaqtingizni ayamasdan kelib bizga o'zingizni, hayot yo'lingizni gapirib berganingiz uchun tashakkur. Hammasi yaxshi bo'lib, sog'ayib ketganingizdan biz juda ham xursandmiz, juda ham mamnunmiz. Bu Allohimning bir sinovi va bu sabrlar ortidan Allohim albatta yaxshi kunlarni doim hadya etadi. Rahmat sizlarga. Rahmat kattakon kelganingizga. Sizlarga ham katta rahmat. Sog' bo'linglar. Hammaga tavsiya beraman bu narsani. Bu nima desam bo'ladi? Bu juda ko'p nimani oldini oluvchi-da, to'g'risida. Endi baribir odam tilay kelmay qoldi-da. Buni katta foydasini sezdim, o'zim natijasini ko'rdim bu narsalarni. Hammaga tavsiya beraman bu narsani. Bu juda nima desam bo'ladi, bir qancha odamni hayotini saqlab qoldi-da bu narsa. Bir oilada masalan 4 kishining hayotini saqlab qoldi. Boshqa oilalarda mana bilmagan bor, bilgan bor. Bir xil bilgan ham
aytolmaydi, tavsiya bera olmaydi, chunki ishonmaydi bir xillada. Bu deydi, anodan chiqibdi, pul ishlash nimasi, balompiston deydi. Haqiqatda Haqiqat to'g'risini bilishmaydi. Pul nimasini lak uchun qilyapti yo boshqa narsa uchun qilyapti degan narsa xayol bo'ladi ularda. Lekin men hammaga tavsiya beraman bu narsani. Chunki o'zim foydasini sezdim, hammamiz foydasini sezdik bu narsani. Rahmat. Biz bundan juda ham xursandmiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Mana do'stlar, o'zingizga eshityapsiz, o'zlari aytib o'tdilar. Ko'pchilik haqiqatda bir xil izohlar kelib qoladi YouTube kanalimizga, Instagram sahifamizga ham. Bo'lmagan narsadir, ishonish qiyin bo'ladi, ko'pchilik ishonmaydi. Masalan, haqiqatda aktyorlar, aktrisalar olib kelib o'tkazib qo'yib gapirtiryapsizlar deb. Unday narsa yo'q. Mana o'zingiz ko'ryapsiz, gapirib beryaptilar, guvohi bo'lyapsiz. Siz ham ushbu kasallikdan qiynalayotgan bo'lsangiz, hoziroq pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, mutaxassislarimiz bilan bog'laning. Ular sizga o'zlarining tavsiyalarini berib o'tadilar. Siz YouTube orqali ko'rib sizga qo'ng'iroq qilyapman, iltimos yordam bering deb aytsangiz, sizga 30% chegirma ham qilib beradilar. Siz bu kasallikdan shikoyat qilmayapsizmi? Ilohim shikoyat qilmang. Shunchaki bu videomizga like bosing, izoh qoldiring, bizni qo'llab-quvvatlang. Yuqorida aytib o'tganimdek, sizning bu kichik harakatingiz ushbu kasallik bilan qiynalayotgan bemorlarga videomiz yetib borishida yordam berishi mumkin. Doimo yaxshi kunlarda, yaxshiliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.